Assalomu alaykum, Megavan kompaniyasining kuzatib boruvchi obunachilari. Bugun galdagi mijozimiz avtosalonimiz oldidan tigach A7 ni bizdan xarid qildilar. Mijozimiz Hakimboy akani tabriklaymiz. Hakimboy aka, sotib olgan texnikangiz sizga uzoq yillarda xizmat qilishiga tilakdoshmiz va ushbu texnika sizga faqat va faqat daromad olib kelishiga tilakdoshmiz. Texnikaning hujjatlari agar kompaniyamiz haqida biror fikringiz bo'lsa, bemalol videoda murojaat qilib, fikringizni bildirishingiz mumkin. Sizga ham o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz, bizga ishonch bildirib, bizdan texnikani xarid qilganingiz uchun. Aziz do'stlar, agar sizlarga ham shunaqa texnikalar kerak bo'lsa, albatta bizga murojaat qiling. Ushbu texnikadan bizda mavjud, qo'ng'iroq qilib ma'lumotlar olishingiz mumkin. Hammaga rahmat. My lady loves my heart, my heart, my heart. My homes, they got you.